Men nimani his qildim demoqchi, men hozir va shu yerdan his qildim. Eng anaqasi doim mana qatnashib yurganda hozir va shu yerdan qanaqadir his qilib anaqa qilmas edim-da, prosta anglash jarayonim hozir va shu yerdan his qildim. Eng anaqasi hozir va shu yerda o'zimdagi anaqani nima deydi jarayonimni o'sha davom etishim kerakligini hozir va shu yerdan his qilishni o'rgandim. İçki anaqamga kirib ketaverdim, ya'ni qo'rquvlarimga, nima deydim. Faqat kelganimda gunohlarim kechirilsin. Mana mana shunaqa fikr bo'lardi, uyg'onaverdi-da. Allohdan kechirim so'rash, anaqa minnatdorchilik hissini ko'proq his qildim bu yoqqa kelganimda. U kelganimda ham his qilardim, no bunda his qilganim boshqacha his qildim-da. Har bir pirga kirganimda, daje men his qilganim menga teginishganini ham his qildim-da. Menga duo berishganini his qildim. Bağışlıq olganlarımı ham his qildim. Shunaqa jarayonlar ham bo'ldi. Ibodatni boshqacha men praktikalar anaqasida qildim-da, men deydi boshqa uringda qildim. Shuni his qildim o'zimda, shuni his qildim. Hozir va shu yerdagi jarayonim juda ham nima deydi, 50% bo'lsa, hozir 80% ga yetib bordi deb hisoblayman. Çünkü şu hazır şu yerde yaşayışı, organışı, madedi, bilardım, no, his kılamaz idim bu derecede. Şu derecede his kıldım hazır şu yerde. Uşu cereyanda uzunma namayan kılış, uzunma şu his kıyan halette daş nefes alış şu peyde. Şunu his kıldım değil. Cüdeyem şu minnadarçılığı şu madedi, minnadarçılığını cüde başkaca his kıldım bu sefer. Cüde kengeyiş buldu. Ha, bana maşı, kengeyiş.